Bizni millat nima xohlayapti? Nima uchun Rossiyada o'zbek fohishalari ko'p? Juda xijolat bo'lyapman aytgani. Ular menga nima deb meni ovozimni o'chirishadi, bilasizmi? O'zbekcha seks kinolar. Sen oldin fohishaxonadagi o'zbekchalarni yig'ishtirib ol deyishadi. 234432 kishi o'zbek seks deb yozgan. Bu o'zimiz nimani xohlayotganimizni bilib olishimiz kerak birinchi. O'zim videolarda nima yeyishni xohlasam, seks to'g'risida video qilsam hammaga yoqar ekan. Bizni millat qayoqqa qarab ketyapti? Rivojlanish yoki qoloqlikkami? Bizni millat nima xohlayapti? Farovon va taraqqiy hayotnimi yoki Assalomu alaykum. Mening ismim Bilol Muhammad. Albatta, yaxshi jamiyat bo'lish uchun o'sha jamiyatni eng kamida 30% oliy ma'lumotli, kamida 10% biznesmen va yana kamida 2% ixtirochi. Shundagina o'sha jamiyat yaxshi yashashi mumkin va kuchli jamiyat degan nom qoldirishi mumkin. Biz nimani xohlayapmiz? Taraqqiy hayotnimi? Nima uchun Rossiyada o'zbek fohishalari ko'p? Shaxsan men boshqa millat vakillari bilan nimadir ustida tortishib qolsam, ular menga nima deb meni ovozimni o'chirishadi, bilasizmi? Sen oldin fohishaxonadagi o'zbekchalarni yig'ishtirib ol deyishadi. Va men odatdagidek yerga qarab qolaman. Biz o'zimizni noldan tarbiya qilishimiz kerak. Bu mavzuni ko'tarib chiqish niyatim yo'q edi. Bunga biz aybdor emasmizmi? Biz deganda erkaklarni nazarda tutyapman. Bir mahallada 200 ta erkak yashasa, shu mahallada bir ayol noto'g'ri qadam tashlasa, shu ayolga uning ota-onasi va uni aka-ukasi aybdor deysizmi? Adashasiz. Bunga 200 ta erkak aybdor deb o'ylayman. Nima uchun Rossiyaning tungi bozorlariga o'zbek millatiga mansub qizlarni ko'p talab qilyapti? Chunki talab ko'p. Talabgorlarning 90% o'zbek millatiga mansub erkaklar. Ha, afsus, endi tushunmaganlar ham tushunib oldi. 200 ta erkak aybdor deb bejizga aytganim yo'q. Bunga bizni hammamiz aybdormiz. Men ertalab sahar turib ishimga zo'r kayfiyat bilan keldim. Ofisimga kirib, bugun biznes reja tuzish to'g'risida video olishimiz kerakligini operatorimga aytdim. Yaxshisi nima demoqchiligimni o'z ko'zingiz bilan ko'ring. Menga interesni bo'ldi, bu narsa o'zbek millati uchun, ya'ni bizni yurtdoshlarimiz uchun qanchalik qiziq. Ular nimaga ko'proq qiziqishyapti? Biznesgami yoki boshqa bir informatsiyadagi videolagami? Kinogami, nimaga? Shu interesni bo'lib Yandex'da slovo bo'ladi, ya'ni nimani ko'p qidirildi. Masalan, salom degan so'z yozsangiz, salom deb turib 1 oy davomida yoki 1 yil davomida 1 million kishi qidirdi, yoki bo'lmasa o'zbek kino desangiz, o'zbek kino deb 100 ming kishi qidirdi, yoki bo'lmasa kupit telefon deb telefon sotib olmoqchiman deb turib necha kishi qidirdi. Shunaqa mavzularni testi bo'ladi, analitika deydi. Buni nima uchun foydalanadi? Ko'pchilik nimani insonlar ko'p qidiryapti deb turib, misol biznesni ham qidirib ko'rishadi. Men naborot qildim, ya'ni bizni o'zbeklar nimaga ko'proq qiziq. Men naborot qildim, nima uchun bizni o'zbeklar nimaga ko'proq qiziqishadi? Shuni bilib olish uchun hozir test qilamiz. Demak, biz hozir biznes reja deb yozib ko'ramiz. Demak, biznes reja deb mana shu oy, ya'ni sentyabr oyida 807 kishi qidirgan. Biznes reja tuzish 90 kishi, общий mundoq hisoblab chiqqanda 1000 kishi qidirgan ekan. Ya'ni biznes reja deb turib 1000 ta o'zbek millatiga mansub odamlar o'zbek tilida qidirishgan. Ya'ni ular uchun biznes reja kerak. Bor yo'g'i 1000 ta. Lekin rus millatiga mansub, ya'ni rus tilida biznes plan deb turib
Qarang, именно бизнес-план деп туриб 360 395 kishi qidirgan. Buni hammasini hisoblab chiqsa, hozir bu yoqda biznes, готовый бизнес в Бразилии 8 000 kishi, бизнес идея 257 000 kishi, около 1 миллионга yaqin, mana o'zingiz ko'rib turibsiz statistikani, 1 миллионга yaqin, adashmasam, rus tilida бизнес-план, бизнес-идея, готовый бизнес деп qidirilgan. Хоп, біз шунчалигам оз инсон, яни минге бормаган одам өзбек тилида бизнес-план деп қидирган. Рус тилида, өзіңіз көріп тұрсыз, 1 миллионга яқин одам бизнес қилишни хоҳлаб, бизнес-планларни интернетдан қидирган. Яни бизнес темасы булар учун интересный бўлган. Энди бизга энг кўп қидирилаётган өзбек тилидаги словолар ҳақида огоҳлантириб ўтаман, яни кўрсатиб ўтаман. Энг кўп қидирилаётган өзбек тилидаги словолар бу жуда хижолат бўляпман айтгани, аммо илоҷи йўқ. Ўзбекча секс кинолар ёки бўлмаса ўзбек тилида, ўзбек тилида ёзилган ўзбек порно тўғрисида жуда кўп ёзилаяпти экан. Мана ишонмасангиз, мен ўзим ҳозир сизларга кўрсатиб қўяман. Яъни биз ўзбек миллати нимани хоҳлаяпмиз? Шу ҳақида сизларга кўрсатиб ўтаман. Статистиканы көріп тұрыпсыз. Мана шу сентябр ойының ішінде, 2018 жыл сентябр ойының ішінде өзбек тілінде 234432 кісі өзбек секс деп жазған. 14 мыңдан көпшілік өзбек секс видео, вахоказан өзбек секс чат, общий хисоблағанда 300 мыңға жақын өзбек тілінде, яғни басқа ешкім американлықтар қыдырмайды өзбекше жазып, немесе руслар қыдырмайды. Қырғызлар, қырғыз миллетіге мансуп адамлар қыдырмайды бұны қылып, яғни өзбекше секс, өзбек тілінде кинолар, секс тұрғысында деп қыдырмайды. Фақат өзіміз қыдырғанбыз. Өзбек миллетіге мансуп болған адам 300 мыңдан зиёт, мана 300 мыңдан зиёт инсон өзбекше секс, яғни немені хоқлайды өзбеклер. Бизнеске 1000 кісі, 300 мыңға жақын инсон фақш сөздерді қыдырады. Яна біз нолып қоямыз, бизнес қысау болады, Өзбекстанда шарау чату, пұртөп шықи. Бұ ұзымыз нымен хоқылай әткеніміз білі өлішіміз кәрі бірінші. Біз нымен хоқылай әпіміз? Біз шүні хоқылай әпіміз ма? Йоке тарақи хайотны ма? Бұ тұғырыста видео қылыш мұман ниетім йоғыды. Лекен ма келіп бойы айтып өткенімдек, мана әр талап саат 8:00 лекеге Өзі көріп тұрып сұқалатты. Настырені ұлды, мана, мысал үшін, бизнес, реджет, тұғырысты видео құмақ чейдім. Лекен, хозманды ма, секс тұғырысты видео қылышым керады. Әгәр өзімі қоқыласам, өзімі видеоларының ейішін қоқыласам, секс тұғырысты видео қысам, әмеге ек арқан. Көпчілі лайк болсады, қыдыры әткәлі, према мәні қананым кіріп кеті өреді. Лекен, біз бұл қолатты бұны қолдырмаймыз. Құда қоқыласы, иншаллах, қат қаракат қылып, яғни, өзбекләрне, өзімізді земләрне, Өзбек миллетіге мансуп болған инсонларның фикріні өтішіміз керек. Қаяғыдан кеті әпіміз. Мана Россияда, өзіңіз көрдіңіз, 1 миллионға яқын адашымыз, 500 мыңдан зиот одан бизнес план керек деп тұрып қыдырген. Шының үшін өзімізді дұғалайды инсонлар. Бұн білін іш бітмайды. Бұны көрішілі білін, бұны білін, бұны қынасынан қыдырышілі білін интернетті вақты өткізгенден көрі, бір чыройлы біті тема тұғырысы өзімізге бизнес тема, екі болмаса, қана қыдыры жүді көп нәрсе өрігенсе болады интернеттен. Интернет бір томаны залалат, интернетті бір томаны хидоят, бір томаны залалат. Бізді ікіте вариант тұрыпты, бұ нәрседен яқшылік үшін фойдаланса болады, и маневиетіміз біз үшінден фойдаланса болады. Яқшылап ойлайлы. Ақыл әгелеріміз біз. Біз қайыққа кеті әпіміз. Біз немені көп ойласа, бізді үйленеді, үйленеді, фарзан көрінеді. Аш көп ойлаған нәрсеміз, бізді фарзантымызға өтеді. Біз манайды ошқорайлы білін, мақфилі білін қыған күнокларымызды, бізді аулат ошқорайлы білін қылады. Чүнкі бізден өткен өлеге.
biz juda ko'p xohlagan narsamiz albatta farzandlarimizga o'tadi. Ziyodasi bilan o'tadi. Biz ko'p biznes haqida o'ylab, yo bo'lmasa bir taraqqiy hayot, rivojlanish, yaxshi yashash, ma'naviyatli inson, madaniyatli inson bo'lish to'g'risida ko'p o'ylaganimizda biz hozir 100 yil oldinga o'tib ketgan bo'lardik. Hozirga vaziyatimizda. Lekin biz nimani xohlayotganimiz mana statistika gapirib turibdi. O'zimdan olib gapirmayapman. Statistika gapirayapti, o'zbeklar o'z ko'dis 500 mingmi 300 mingdan ko'p adashmasam 300 mingdan ziyod inson bir oy davomida shu narsani ko'rishni xohlab internetga yozgan. Lekin biznesga 1000 ta ham odam yo'q. 300 mingga 1000 nechi barobar ko'p? 300 barobar ko'p odam minusga haydayapti. 1000 ta odam bu yoqqa haydayapti. U taraqqiyotga deb. Kim yutib chiqishi mumkin? Albatta 300 ming odam yutib chiqadi. Agar biz o'zimizni o'nglamasak. Shu haqida sizlarga ogohlantirib, shu haqida gapirib o'tmoqchi edim. O'zimizni tuzataylik. Men hech kimga aql o'rgatmayapman. Smartfon sotib olmoqchimisiz? Play Market App Store'dan bizni yuklab oling.